ayollar ko'payib ketaveradi balans biza xohlasak xohlamasak bo'ladi shuning uchun ishlayapsizmi o'zingizga ajrating mana kurslarga yoziling nima qilibdi oyiga uch yuz ming to'g'rimi nima qilibdi man unda ko'plariga pul to'laymanmna o'zlaringga ham aytdim umuman bundan anaqa qilmayman o'zim o'zingizga investitsiya kiritish bilasiz investitsiya baribir nima qiladi o'zizgaqayta nechidir foiz bo'lib qaytib keladi man yigirma foiz o'zimga investitsiya qilyapman man qancha daromad kutyapman sakson foiz daromad kutyapman mana man hozir mana shu qonunni o'zimni haytimda ishlan uchun man yigirma foiz yaxshi pul anaa qilyapman man bo pulim ham kichkina emas lekin man qarang undan ko'prog'ini sakson foiz daromadi kutyapman <imitation> shuning uchun har doim o'zigizga investitsiya qiling oddiy man o'tgan safar aytgandim qarang eski rang unaqa kiyimdasizda yangi kiyimda so, chioychiroyli bilan qaysi birida o'zizi zo'r his qilasiz qaysi birida energiyali his qilasiz albatta chiroyli kiyimda u chiroyli kiyimni o'zinizga o'zigizg berganmisiz mana bu 'zizga ivestitsiya deyiladi qizg'anmanglar o'zlaringdan hech qachon